بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم كتاب التوحيد 11 باب Babun mina shirki an-nazru li ghayrilla. Allohdan boshqaga nazr qilish shirk turkumidanligi. Endi mana nazr mavzusiga kiryapti. Aslida biz nazrni aytib qo'yishimiz kerak, nafaqat Allohdan boshqaga, balki Alloh uchun deb nazr qilishlik ham aslida shu qanaqa ish. Ulamolar aytishadiki, ibtida'uhu makruh va intihauhu vojib deyishadi. Masalan, Alloh uchun nazr qildim, bitta qo'y so'yaman farzandlik bo'lsam desangiz. To'g'rimi shu ishingiz? Yaxshi emas birinchidan shunday deyish. Xo'p, endi qilib qo'yibsiz, lekin nima qilish kerak bo'ladi? Vojib endi qilish. Nega yaxshi emas nazr qilish? Chunki Allohga shart qo'yib ibodat qilish bo'ladi. Ya'ni bu nima degani? Bersang qilaman, bermasang yo'q degani. Ana shu uchun nazr yaxshi emas deyilgan. Undan ko'ra inson shu shundoq ham Allohga ibodat qilsin. Endi agar shu nazrni Allohdan boshqaga qilsa, masalan, palonchi otaga nazr qildim, palonchi avliyoga nazr qildim, palonchi pirga nazr qildim degan gaplarni qilsa, mana bu shirk bo'ladi deb. Va qavlullohi ta'ala, shu mavzuda Allohni so'zi kelgan mana. Mu'minlarning sifatida Alloh taolo aytadiki, yufuna bin nazri va yaxofuna yawman kana sharruhu mustatira. Ular nazrga vafo qiladilar. Va ular bir kundan qo'rqadilar, yomonligi uzun bo'lgan kundan qo'rqadilar. Ya'ni yomonligi bardavom bo'lgan kundan, qiyomatdan, ya'ni qiyomatdan ular qo'rqadilar-da nazrga vafo qiladilar degan. Demak, nazrga vafo qilishlikni maqtayapti mana bu yerda. Yuqorida aytdik-ku, intihosi vojib dedik. Ibn Kasir rahimahulloh aytadilar: "Yata'abbaduna lillahi ta'ala fi ma awjabahu alayhim min fi'li at-ta'ati al-wajiba bi asli ash-shar'i wa ma awjabuhu ala anfusihim bi tariqi an-nazri." Ibn Kasir oyat tafsirlab aytadi. Mu'minlar Allohga ibodat qiladi, Alloh ularga vojib qilgan to'at bilan ibodat qiladi. Shariatda asli bilan vojib bo'lgan to'at. Masalan, namoz. Biz nazr qilsak vojibmi, o'zi shundoq ham vojibmi? O'zi shundoq ham vojib. Mana shuni nima deyiladi? Shariatda asli bilan o'zi vojib bo'lgan ibodat deyiladi. Xo'p. Va yana o'z nafslariga vojib qilgan ibodatlar, ya'ni nazr yo'li bilan. Unga ham ular vafo qiladi. Demak, mana bu yerda tushuning, ikki yo'l bilan inson zimmasiga farz tushar ekan. Birinchisi Alloh vojib qilishi bilan. Buni nima deyiladi? Bi asli shar'a deyiladi. Shariatni o'zi uni vojib qilgan. Ikkinchisi inson o'ziga o'zi vojib qilishi bilan. Buni nima deyiladi? Nazr deyiladi. Demak, siz agar o'zingizga o'zingiz vojib qilsangiz, Alloh vojib qilgandek. O'zim aytaman, o'zim qaytaman degan gap bo'lmaydi. O'zingizga o'zingiz nazr qilib vojib qildingizmi, bu Alloh sizga vojib qilgandek bo'ladi. Mu'min inson ikkalasi ham keyin turib berish kerak bo'ladi. Va qawluhu va yana Allohning so'zi keldi. Va ma anfaqtum min nafaqatin aw nazartum min nazrin fa innalloha ya'lamu. Nimaiki nafaqa qilsanglar yoki nimaniki nazr qilsanglar ham albatta Allohni biladi. Demak, Alloh uni biladi deganda bu yerda mukofotni va'da qilyapti. Alloh nima va'da? Mukofotni va'da qilyapti. Nazr qilsanglar ham yoki nafaqa qilsanglar ham. Ibn Kasir aytgan, Alloh taolo xabar qilyaptiki, Alloh jamiki qilayotgan narsalaringni biladi. Nafaqalarmi u, nazr qilingan narsalarmi, hammasini biladi. Bu biladi deganda bu mukofot beradi degan ma'no o'ziga olyapti deydi. Mana shunga eng komil qilib amal qilganlarga Allohning yuzini istab qilsa, mana shunda mukofotni beradi. Shayx al-Islom rahimahulloh taolo aytadi, ya'ni Ibn Taymiya. Amma an-nazr li ghayrilla kan nazr lis-sanami wash-shamsi wal-qamari wal-qumburi wa nahwi zalika fa huwa shirkun. Allohdan boshqaga nazr qilish, but sanamlarga nazr qiladimi, quyoshga, oyga, qabrga nazr qiladi, bu shirk bo'ladi. Odamlar hozirgi kunda masalan palonchi otani go'riga borib qurbonlik qilishni nazr qildim degan gaplari bor. Hattoki mana Imom Buxoriyning qabriga borib nima qilishga, qurbonlik qilishga nazr qildim deb yuradi odamlar. Ana shu Allohdan boshqani yoki qabrni oldiga bir nazr qildimi, o'sha ana bu shirk bo'ladi deb. Xo'p, nimaga shirk bo'ladi Allohdan boshqaga nazr qilish? Chunki uni qudratida rububiyat bor degan ma'noni tushuntiradi. Masalan, Allohga nazr qilsangiz bu nima degani? Alloh qo'ldan keladi,
shu ishni menga bajo qiladi degan. Allohdan boshqaga nazr qilsangiz, shunaqa bir ma'no kirib qoladi ichiga. Boshqani ham qo'ldan keladi menga ne'mat berish degan ma'no yotadi. Va qala fi man nazara lil quburi va nahviha duhnan litunawwara bih va yaqul innaha taqbalu an-nazr كما يقوله بعض المشركين فهذا النذر معصية باتفاق المسلمين لا يجوز الوفاء به. aytibdiki bir odam qabrlar shunga o'xshagan narsalarga moy nazr qildi yoqilish uchun. Endi oldingi zamonlardagi maqbaralarda ichiga chiroq yoqilgan-ku. Shu chiroqqa yoqishga moy nazr qilibdi odam. Chiroqqa yoqasizlar deb. Ana shuni yoqasizlar deb. Shu nazrni qabul qiladi o'sha qabr egalari desa ba'zi mushriklar aytgandek bo'ladi, bu nazr ma'siyat, musulmonlar bunga ittifoq qilgan, bunga vafo qilish vojib emas unaqa nazrga. Men nazr qilib qo'ydim, endi nima qilay degan gap ketmaydi ya'ni. Va kazalika idza nazara malan lisadana. Xuddi shuningdek, sadana degani haligi qo'riqchilari. Maqbaralarda qo'riqchilarga mol nazr qilsa. Haligi qabristonlarda qo'rilib turgan militsiyalar bo'ladimi? O'shanaqalarga sizlar ham bir yaxshi ish qilib o'tiribsizlar deb haligilarga bir sizlarga nazr qilgandim bir hadya beraman desa, mana bu ham hatto joiz emas deyapti. Nafaqat qabrga, o'sha qabrni qo'rilib o'tirgan odamga ham kerak bo'lsa ya'ni. Bu gaplar hozir imtiyozli gaplar. Abul mujawirin al-akifina fi tilka al-buqa'ati. Yoki o'sha joylarda itkof qilib o'sha yerda o'tirgan odamlarga deyapti. Ya'ni haligi maqbaralarda yashaydiganlar, o'sha yerlarda o'tiradiganlar bo'ladi-yu, muridlar. O'shalarga nazr qilsa ham hatto mumkin emas deyapti. فإن فيهم شبها من السدنة چونکی بولرده لات عزا منات آلده اوتریدگن قرخچلرگه اخششلگی بار جاخلیت دیم شناقه اوترشکن ده لات عزا منات دیگن بود سننلرده آلده مخبره قرخ اوشیده علیگه داملالر اوترگن بزده هم شناقه ایو علیگه مخبره ده داملال اوترده کیگن کتکن علیگه اتگن تشک پیترده ana shuni aytyapti ده آلدنگ زمان دیم شو لات عزا منات دیگن بود سننلرده آلده قرخچلر اوترگن شناقه دیم آدملرده مالنی باطل یول بن ییگن hozir ham shunaqada pul tashlash kerak u yerga borib va ollohni yo'lidan to'sishgan. Ollohni yo'lidan to'sgan deganingiz odamlarga masalan hozirgi kunda bir mayda miskin bor tolib ilm bor desa bergisi kelmaydi, o'shanga bir nazr qilsa hamma qo'sh qo'llab qo'y bormi parranda yo darranda hammasini aytib beradi tob borib ollohni yo'lidan odamlarni to'sadi ya'ni odamlarga keyin haligi ibodatni sotib olish his kirib qolgan. Odam ibodat sotib olyapti hozir, masalan o'zi ibodat qilmay yuradi. Nima desa, domlaga olib borib biz chiqarib yuboramiz, do'y pato qilib yuboradi, bizni haqqimizga bo'ldi, hammasi yaxshi ketadi deydi. Odamlar go'yoki pul bo'lsa, haligi hammasini hal qiladi, ibodatni ham hal qiladi-da go'yoki. O'zi duo qilishiga ham hojat yo'q. Duoni ham nima bilan qildiradi? Pul bilan qildiradi. O'zi duo qilmaydi. Ana shu yahudlarni olimlarining xislatida Alloh taolo keltirganda buni. Shunaqa qilib odamlarni molini botil yo'l bilan yeb, Allohning yo'lidan to'sishardi degan. Val mujawiruna hunaka endi o'sha yerda itkof o'tirib olganlar ham bo'ladi haligi barakot istab o'sha yerda yashab yurganlar haligi. Ularda ham o'xshashligi bor deyapti. Ibrohim alayhissalom aytganda o'shanaqa odamlarga ma hazihi tamasilul lati antum laha akifun degan. Bu nimasi mana timsollar sizlar oldidan uni itkof o'tirib olgansizlar. Haligi qabrlarni oldida yashaydi-ku. O'sha yerda kira qilib ibodat qilib o'sha yerda yashaydi. Bu qanaqa timsol bular degan. Oldida sizlar uni itkof o'tirib olgansizlar. Demak, o'sha qo'riqchilar o'sha yerda o'tirganlarga, yerlardagi, joylardagi kishilarga nazr qilish ham hattoki ma'siyat nazr deyapti. U qabrda endi o'zini qo'yaverasiz. Chunki bu yerda solibni qo'riqchilariga nazr qilishga o'xshash bu deyapti. Yoki solibni oldida o'tiradi. Ya'ni xristian, nasroniylarga, ularda ham cherkovdagi haligi muftisi bor, mutavallisi bor, qorovuli bor, boshqasi bor, hammasi bor-ku ya'ni. O'sha yerda o'tirganlarga nazr qilishga o'xshab qoladi bu. وذلك لأن الناظر لله وحده قد علق رغبته به وحده. Nega nazr shirk bo'lyapti, ma'siyat bo'lyapti desangiz, deb. Chunki Allohga nazr qilgan inson yolg'iz Allohga nazr qilsa, rag'batini yolg'iz Allohga bog'layapti degani. Umid Allohdan unda. Chunki bu bilyapti bu odam Alloh nimani xohlasa bo'lishligi, nimani xohlasa xohlamasa bo'lmasligini bilyapti bu odam. Demak, Allohni berganini man qiluvchi yo'q. Yoki man qilganini beruvchi yo'qligini bilyapti. Mana shu insonning bir maqsadidagi tavhid deyiladi. Bu tavhid ibodat deyiladi. Shuning uchun ham mana bunaqangi Alloh uchun deyilgan nazrga vafo qilish bu vojib bir itoatga aylanyapti. Ana shu ibodat bo'ldimi demak?
Biz şekli bir mavzusunda utkendik. Ne mani ki ibadet deseyiz, şunu Allah'tan başka için kılıçlama gelenedir, şirk gelenedir. Hani şimdi bana nazir deyim ibadet dediğime fakir işte. Çünkü bu adam Allah'tan ümit kılıyor. Şunu Allah'tan başka görürüz, yani bu şirk gelenedir. وَالْعِبَادَ اِذَا سُرْفَدْ لِغَيْرِ اللّٰهِ سَارَ ذَٰلِكَ شِرْكًا بِاللّٰهِ diye. Eğer Allah'tan başkaki ateldi mi ibadet, bu Allah'a şirk iltiş buladı diye. Çünkü başkaki karadı bu adam. Uşan'a rahmet kıldı, uşandan kork yaptı, uşanı Allah'a ibadette şirk kılı yaptı. Demek ki, لَا اِلَٰهَ اِلَّا اللّٰهِ inkar kıyken mananı ispat kılı yaptı. Biz şunu düşünmüştüğümüz kere de, لَا اِلَٰهَ اِلَّا اللّٰهِ فِي كُلُّ شَيْءٍ. Demek yani bu. لَا اِلَٰهَ اِلَّا اللّٰهِ فِي كُلُّ شَيْءٍ diye. Yani hemen derse de, لَا اِلَٰهَ اِلَّا اللّٰهِ. Yani ümit kılıçta ham. Yalnız ümit kılıçta zatımız Allah. Başka ilahımız. Korkuşta ham. Yalnız korkuşta zatımız Allah. Başka ilahımız. Rızk suraçta ham. İlim suraçta ham. Vafat ettirdi işte ham. Tırıldırdı işte ham. Yaşadı işte. Baht biriş. Ferzent biriş. Nimet biriş. Balanı kurtarış. Hemmesi de la ilahe illallah. Anış tavhid değil. Neme iki ihtiyacız buysa. Hemmesi de neme? Allah deyişiz buysa. Ana şu güne la ilahe illallah değil. Bu Allah'tan başka ilahiyyeti bu şirk koyadın da. Ve ihlas kelimesi bana ispat kıyken, mananı ispat kıymakken buladı eğer nazirde Allah'tan başkadan kısa. Butlar gibi nazir kısa şirk dedi. Ha. Yani şirke masiyet de şu YouTube'da bu birbirine zetmez. Şirke hem masiyet, ekber masiyet değil, kette masiyet bu. Şimdi onu masiyet degenin yukarıdaki manaya olsaydı buladı. Bu adam kabir gemez, o şeyde yaşayırken mesela aleyke karavulge verdi bir nesle. Karavulge. Bana bunu şirk diyormayız mı buladı bu? Masiyet buladı. Karavulge veri yaptı bu adam. وَكُلُّ هَذِهِ الْأَبْوَابِ أَلَّتِي ذَكَرَهَا الْمُسَنِّفِ رَحِمَ اللّٰهُ تَعَالَى تَدُولُ عَلَى أَنَّ مَنْ أَشْرَكَ مَعَ اللّٰهِ غَيْرَهُ بِالْقَصْدِ وَالطَّلَبِ فَقَدْ خَالَفَ مَا نَفَتْهُ لَا إِلَهِ إِلَّا اللّٰهِ فَعَكَّسَ مَدْلُولَهَا وَأَثْبَتَ مَا نَفَتْهُ. Bu boblar, hozir şu vaqt geçmedi, 11 bobni o'tdik, muallif zikr qildi. Bu boblar hammasi dalilki, kim Allohga boshqani shirik qilsa, qasdidami, talabidami, la ilaha illalloh inkor qilgan narsaga xilof qilgan bo'ladi. Qasdida degani bir ishni qasd qilishdi. Shu inson Allohdan boshqani qasd qilsa yoki Allohdan boshqadan talab qilsa, la ilaha illallohga zid ish qilgan bo'ladi deydi. Va la ilaha illalloh dalolatining aksini qilgan bo'ladi. Aksi madlulah degan. Va la ilaha illalloh inkor qilgan narsani isbot qilgan bo'ladi. Va la ilaha illalloh isbot qilgan tavhidni esa inkor qilgan bo'ladi deydi. Mana bu shirk deyiladi. Mana shu shayximizning so'zining ma'nosiki, mana shu tarjimada undan keyingi boblarda hammasida shu ma'noni nazarda tutyapti. Kullu shirkin waqa'a aw qad yaqa'u fa huwa yunafi kalimat al-ikhlas wa ma tadammanathu min at-tawhid. Har qanday voqi bo'lgan va bo'ladigan shirklar tavhid kalimasiga teskari deydi. Bu tavhid kalimasi o'z ichiga olgan ma'nolarga teskari bo'ladi. Az-Zuroi Sharh Minhaj degan kitobda aytadilar. Mashohidga nazar qilish bir valini qabri ustidagi maqbaraga degani. Hayki valilarning qabri ustidagi maqbaraga nazar qilish yoki bir shayxga nazar qilish yoki o'zi tushgan bir avliyolarga nazar qilish yoki o'sha joylarga borib kelib yurishga nazar qilish avliyolarga solihlarga agar nazar qiluvchi shunda o'sha joyda bir buyuklashdi, maqbarani buyuklashdi yoki o'sha bo'lakda zaviya degan o'sha chitkani yoki o'sha dafn qilingan kishilarni buyuklashdi qasd qilsa yoki o'sha dafn qilinganda nisbat berilayotgan odamlarni buyuklasa yoki shu ismiga qurilgan joydagi odamlarni buyuklasa mana bu botil nazar bo'ladi, bunaqa nazar bog'lanmaydi ham. Ya'ni endi men nazr qilib qo'yganman bir qilay degan gap ham ketmaydi deyap. Chunki odamlar shu makonlarda xususiyat bor deb e'tiqod qilishliklari va shu joylar bir baloni daf qiladi, ne'matni jalb qiladi deyish va shu joylarda nazr qilib davo shifo topaman deyish, hattoki ular ba'zi toshlarga ham nazr qilishliklari odamlarga shu aytilgan ekanda, solih odam suyangan deb shu toshga nazr qildi deyishar ekan hattoki deyap. Solih odam nima qilgan? Suyangan shunchaki. Shuning uchun toshga nazr qildi deyish va ba'zi qabrlarga chiroq nazr qilish, sham nazr qilish, yog' nazr qilish, palonchaning qabri bu, palonchaning makoni bu, nazrni qabul qiladi deyish, bundan hammasidan ular bir umid maqsadini hosil qilishdi, nazarda tutishadi, kasalga shifo berishni nazarda tutishadi yoki yo'qolgan odamini kelishini umid qilishadi yoki bir moli salomat qolishni umid qilishadi. Bundan boshqa haddan oshish nazrlari bular deyapti. Mana bu nazrlar shunaqa ko'rinishlarda botil shubhasiz,
balki bir yog'ni, shamni, shunga o'xshagan narsalarni qabrga nazr qilsa ham botil mutlaqo deyapti. Qabrga yoqsin deb yog', sham nazr qilsin. Va min zalik nadr shumu'ul kasirul azima va g'ayriha li qabr Ibrohimul Xalil alayhisalom. Shunaqa odamlar bor, ko'p-ko'p shamlar, boshqa narsalar nazr qiladi Ibrohim Xalilning qabriga deb. Alloh alam aslida Ibrohim alayhisalomning qabri qayerida? Lekin endi shunaqa qilib odamlar bitta qabrni to'g'rilatdi mana hamma mana Husaynning qabri deb Misrda ham Husaynning qabri, Iroqda ham, Kufada ham, Shomda ham hamma Husaynning qabri bor. O'zi Husayn bitta odam. Odamlar shunaqa qilib to'g'rilaveradi hamma narsani. Va boshqa avliyoni qabri deydi, anbiyoni qabri deydi. Mana bunaqangi nazrda qabrga tabarruk qilib buyuklab ular o't yoqishni qasd qilishadi. Ana shunda ibodat bir majusiylikdan aslida bu nimaga olov yoqishadi qabrga? Bu olov parastlik, bir majusiylik e'tiqodi bor bunda ya'ni. Fa'za min maloira bafi butlani. Mana buni botilligida shak yo'q deyapti. Mana shunaqangi qilib sham yoqishlik harom. Shundan biroq manfaatlansin, manfaatlanmasin. Shuncha asli hadisda qaytarilgan qabristonni olov yoqishdan. Nimaga qabristonni olov yoqishdan? Shunga olib boradi-da, qabrga sham qo'yish, gul yoqishlikka boshqaga olib boradi. Hozirgi kundagi endi chiroq qo'yishlik masalasi ehtiyoj uchun bo'lsa joiz, qabristonni yoritish uchun. Lekin hamma qabristonni ustiga hali zanjir qilib, lampochkalarni ilib qo'yish boshqa, u ham joiz emas. Qola Shayx Qosimul Hanafi fi sharh ad-Durar al-Bihar kitobida aytadi. Hop النظر الذي ينظره أكثر العوام على ما هو مشاهد كأن يكون لإنسان غائب أو مريض أو له حاجة فيأتي إلى بعض الصلحاء ويجعل على رأسه سترة ويقول يا سيدي فلان إن رد الله غائبي أو أوفي مريضي أو قضيت حاجتي فلك من الذهب كذا أو من الفضة كذا أو من الطعام كذا أو من الماء كذا أو من الشمع والزيت كذا فهذا النظر باطل بالإجماع. Mana Hanafi ulamolardan biri aytayapti. Agar bir kishi ko'pchilik olimlarning mana qanday nazri bo'lsa deyapti. Ko'rib turilgandek bir g'oyib insonga nazr qiladi, ya'ni g'oyib insonim kelsin, yo'qolgan odam kelsin deb nazr qiladi yoki kasalim shifo topsin yoki hojatim bajo bo'lsin deb. Ba'zi solihlarni oldiga boradida boshiga sutrani qo'yib olib, xuddiki haligi nasroniylardagi xislatda, haligi pardan orqasida o'tiradi, "Bo'tam kechirdim seni" deydi, ketadi-yu. O'shaning odamlarda ana shunaqangi boshiga sutrani qo'yib olib deyapti. Ey sayyidim paloncha Alloh meni yo'qolgan odamni qaytarsin, kasalimga shifo bersin, hojatimni bajarsin, sizga paloncha tilla beraman, paloncha kumush beraman, paloncha taom beraman, paloncha suv, paloncha sham, paloncha yog' beraman desa, mana bu botil bil ijmo deyapti. Endi mana bizda bo'g'irsoq bor-da odamlarda. Mana shunaqa bo'g'irsoq pishirib boradi-yu. Ha. Endi taomni hadya qilish desangiz, xo'p, nimaga bo'g'irsoq aynan? Oshiq qilib bor. Shashlik qilib bor, nimaga bo'g'irsoq? Bo'g'irsoq molga beryapti bor domlalar keyin. Bo'g'irsoq bezor bo'lganda bo'g'irsoqda. Minha annahu nazrun li makhluq. Birinchidan bu makhluqqa nazr qilish bu. Makhluqqa nazr qilish aslida joiz emas, chunki bu ibodat bu. Ibodat makhluqqa qilinmaydi deyapti. Ya, ikkinchidan bu mayyitga nazr qilish bu ya'ni. O'lgan odam mutlaqo hech narsaga ega emas-ku. Tirikki qilsa ham tushunardiz-da. O'likka qilyapti bu odam qabrda yotganga. Voyana bu o'ylayaptiki, mayyitni, ya'ni o'lgan odamni Allohsiz o'zicha bir ishlarda bir tasarruf qilish xususiyati bor degan e'tiqod beryapti unga bu. Masalan, odamlar o'likdan bir yordam so'raganda, ularda shunaqa e'tiqod bor-da, go'yoki o'lik qudrati bor. O'lgan bo'lsa ham, bir borliqda qudrati bor uni degandek bir fahm beryapti. Mana shuni e'tiqod qilish aslida kufr bo'ladi bu. Yana aytadilar, Hanafi mazhabi ulamolarda mana bu. Demak, ana shuni bilsangiz, shuning uchun dirham olish bo'ladimi, sham olishmi, yog' olishmi, boshqasimi, hammasi shunga kiradi deyapti. Fa yunqal ila zara'ihil avliya, keyin shuni avliyolar qabristoniga ko'chirish, ularga shuni qurbonlik qilish harom, musulmonlar ijmosi bor deyapti. Endi Hanafiman degan odamlar chiqib quruq Hanafiylikdagi fiqhdagi masalan ko'tarilmasa, mana shunaqa gaplarni ham gapirish kerakda. Masalan, Hanaficha gapirish kerak hech bo'lmasa. Hanafi ulamolar ham tavhidda eng qattiq turgan ulamolardan ular. Haqiqiy Hanafi ulamolar. Naqolahu anhu Ibn Nujaym mana. Ibn Nujaym katta Hanafi usul olimlaridan. Ibn Nujaym mana shu naql qilgan Bahru Ra'iq kitobida. Va naqolahu al-Murshidi fi tazkiratihi. Va boshqalar yana. Va zada va qad ubtuliyan nas bi hada. Odamlar shunga mubtalo bo'lgan deyapti mana shu kasallik. Hozirgi zamonda ham xususan shunaqangi. Xususan Mavludul Badaviy, endi Badaviy, mana Misrda ham bor dedik-ku, Badaviyning qabriga shunaqa qilib nazr qilish.
Endi bizda badaviy emas, boshqalari borda, hamma mintaqani o'zini haligi avliyosi borda. Bo'lib olgan ular. Hop, oqala Shayx Sanullohul Halabi al-Hanafi mana bu kishi mana. Hanafi aytibdi, rahmatulloh. Fi raddi ala man ajaza zabh va nazr lil avliya. O'shalarga raddiya qilyapman. Avliyolarga atab qurbon qilish, avliyolarga atab nazr qilishga ijozat berganlarga raddiya qilyapman. Mana shunaqangi avliyoga atab qurbonlik qilish, nazr qilish, palonchaning ismiga deb qilish Allohdan boshqaga bo'ladi, bu botil deyapti. Qur'onda keladi mana. Va la ta'kulu mimma lam yuzkar ismulloh alayh. Allohning ismi zikr qilinmagan narsalarni yemanglar degan. Endi Allohning ismi bismillah demasdan so'yilgan bo'lsa yemanglar. Endi boshqaning ismi aytib so'yilgan bo'lsa bu tariqa qoladi u. Masalan, shunchaki bismillah demasa, shunchaki so'ydi. Harommi? Ha, endi boshqaga atasa nima bo'ladi? Bu tariqa qoladi, harom bo'ladi. Qul, mana ayting degan. Namozim, qurbonliklarim, hayotim, o'limim hammasi olamlarning Robbisi Alloh uchun, uning sherigi yo'q degan mana. Nazr Allohdan boshqaga qilsa, Alloh bilan boshqani sherik qilish bu Allohdan boshqaga atab so'yish bo'lib qoladi, deyapti. Intaha. Mana shuni tugatib qo'yamiz ana. Qawluhu wa fi sahihi an Aisha radhiyallohu anha. Sahih hadisda keladi. Imom Buxoriyda. Oyisha radhiyallohu anhodan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: Man nazara an yuti'a Alloha falyuti'hu. Va man nazara an ya'si Alloha fala ya'sihi. Kim Allohga itoat qilaman deb bir nazarda qilib qo'ygan bo'lsa, itoat qilsin. Masalan, roza tutaman deb nazar qilib qo'ydingiz, Alloh uchun bir sadaqa qilaman deb nazar qilib qo'ydingiz, qiling, mayli, qilib qo'ydingizmi endi? Nazarga vafo qiling. Lekin kim Allohga osiy bo'lishda nazar qilib qo'ygan bo'lsa, uning nazariga Allohga osiy bo'linmaydi. Ma'siyatda nazar yo'q. Endi nima qilaman deb o'tirmaydi. Yo'q, uning nazari o'zi bog'lanmaydi ham. Va fi sahih sahih Buxoriyda keldi Oyisha radhiyallohu anhu ummul mu'minin zavji nabiy sallallohu alayhi vasallam Siddiqning qizlari endi shu tanish mana Oyisha onamiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hadislarini ayollar ichida eng biladigan Oyisha onamiz bo'ladi. Eng ayollar ichida hadisni eng ko'p biladigan kishi sahobiyalardan Oyisha onamiz. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam 7 yoshda uylandilar. 9 yoshda kuch bilan yashay boshladilar. Payg'ambarimiz ayollarining eng afzali. Hadijadan keyin ya'ni bunda ulamolar o'rtasida ixtilof bor. Ya'ni Hadijcha onamiz afzalmi? Oyisha onamiz afzalmi? Balla yuqol Hadijcha afzal va Oyisha afzal. U shunday demagan ham yaxshi deyapti. Nima kerak ya'ni Hadijcha afzal edi, Oyisha afzal edi. Alloh alam. Tilki ummatun xod xolat. O'zining o'rni bor ikkalasini ham. Asl haqiqat shuki, Hadijcha onamizning fazilati vahiyni boshlanishligida. Bu fazilat Oyisha onamizga yo'q. Masalan, Rasulullohning yonida turib bergani, Rasulullohga hali tasalli bergani, dalda bo'lgani bu Hadijcha onamizga berilgan fazilat, ya'ni min sabqiha ila al-iymon. Birinchi bo'lib mana payg'ambarimizga iymon keltirgan, u kishini quvvatlagan o'sha holatda vahiy boshlangan holatida mana Sahih Buxoriyda boshqada kelgan bu. Shu xislat davom etgan to radhiyallohu anhu tavfi vafot etkunga qadar Hadijcha onamiz Rasulullohning yonida turib bergan mana hijratdan oldin ham. Va Oyisha onamizda esa ilmi, hadisni bilishligi, ahkomni bilishligi bu Hadijcha onamizga berilmagan xususiyat. Masalan, Hadijcha onamizdan hadis rivoyat qilinmadi-ku, to'g'rimi? Bu xislat demak kimga berilgan? Oyisha onamizga berilgan. Chunki Rasulullohning holatlarini bilgan u kishi, Qur'on ahkomlari tushishligini bilgan, halol haromni bayonini bilgan. Sahobalar radhiyallohu anhu Rasululloh vafotidan keyin mana Oyisha onamizga murojaat qilgan. Mushkil masalalar bo'lib qolsa, payg'ambarimiz holatlari hadislarida. Sallallohu alayhi vasallam va radiyallohu anhu ashabihi va azvajihi tufiyat Oyisha onamiz 57-chi hijriy yilda vafot etganlar. Qawluhu man nazara an yuti'a Alloh fa yuti'hu dedilar. Kim Allohga itoat qilishga nazr qilgan bo'lsa itoat qilsin. Ya'ni Allohga xolis nazr qilgan bo'lsa, unga vafo qilish vojib bo'ladi, ibodat bu. Ulamolar ijmo qilgan, kim ibodatga bir nazr qilsa bir umid qilgan shartni qo'yib, masalan, Alloh kasalimga shifo bersa, men zimmamda nazr qildim, paloncha sadaqa qilaman desa, vojib bo'ladi, deyapti. Agar nazrni bog'lagan xususiyat hosil bo'lsa, ya'ni agar kasal shifo topsa, nima qilish kerak? Vafo qilish kerak nazrga. Illa Abu Hanifa aytgan ekan, vafo qilish lozim emas. Illa o'sha jinsdagi shariat asli bilan vojib bo'lgan narsalargagina vafo qilish kerak degan. Masalan, roza va shunga o'xshagan narsalar. Ammo shariat jinsidan yo'q bo'lgan narsalarga vafo qilish vojib emas degan. Ya'ni Abu Hanifaning mazhabida nazrga, to'at nazrga vafo qilish ham qaytlangan. Masalan, bitta odam nazr qildi. Agar Alloh menga shu kasalimga shifo bersa, har kuni masalan 2 rakat namoz o'qiyman dedi. Shariatda 2 rakat namoz o'qish bormi?
asli shariatda bor. Ana shunaqa narsaga vafo qilish kerak deydi. Alloh ana shu farzandimga masalan shifo bersa, roza tutaman. Shariatda roza tutish bormi? Ha, roza tutish kerak. Alloh farzandimga shifo bersa, qurbonlik qilaman. Qurbonlik qilish bormi shariatda qilish? Lekin shariatda yo'q ishga nazr qilsa, buni Abu Hanifa yuqoridagi masiyatga nazr qilishga qo'shib yuborgan, unga vafo vojib bo'lmaydi degan. Shariatda yo'q narsaga nazr qilish qanaqa bo'ladi? Masalan, aytayaptiki, Alloh agar bunga bir kasalimga shifo bersa, aytayaptiki, men masalan Makkaga yurib boraman deyapti. Piyoda yurib boraman. Mashinaga minmayman deyapti. Shariatda endi bormi shu narsa? Piyoda yurib borish vojib degan gap. Piyoda yurib borish bir joyga bormi o'zi? Yo'q. Bunaqa narsaga vafo qilish vojib bo'lmaydi degan. Shariatda asl bor ibodatni nima qilish kerak? O'shanga nazr qilishga o'shandagina vojib bo'ladi degan. Masalan aytsak, ya'ni Alloh menga shu shifo bersa, xotin taloq qilaman desa. Shariatda bunaqa qilib bog'lanmaydi narsa bir-biriga. Unaqalarga vafo qilmaydi degan. Lekin jumhur ulamolarda masiyat emasmi vafo qilish kerak degan. Xo'p, vafo qila olmasa-chi? Bitta odam masalan nazr qildi, Makkaga piyoda yurib olaman deb. Yurib bora olaman hozirgi kunda. Yo'q, nima qiladi endi? Kafforat beradi, tamom qutuladi. Nazrga kafforat beradi. Kafforat nima? 10 ta miskinga ovqat beradi. Shu bilan qutuladi. Xo'p, qawluhu wa man nazara an ya'siya Alloha fala ya'sihi. Endi mana ma'siyatga nazr qilib qo'ysa, ma'siyat qilmasin-da, mana Tahoviy boshqa rivoyatda keltirgan ekan, endi qasamiga esa kafforat bersin, shunaqa ketavermaydimi? Nima beradi? Kafforat beradi deb. Ulamolar ijmo qilgan, ma'siyat nazrga vafo qilish joiz emas, lekin kafforat berish kerakmi? Ana unda ixtilof bor. Ikki xil so'z bor ulamolar o'rtasida. Imom Ahmaddan ham ikki xil rivoyat kelgan. Bir so'zida Imom Ahmad vojib deydi. Asosiy mazhabi shu. Ya'ni mana vojib deyapti. Ma'siyatga nazr qilib qo'ygan bo'lsa ham undan kafforat bilan qutulish kerak. Shuncha ketavermaydi. Kafforat berib qutuladi deyapti. Va Ibn Mas'uddan ham bu rivoyat qilingan, Ibn Abbosdan ham rivoyat qilingan, Abu Hanifa va ashoblari ham shunday degan ekan. Demak, nima qiladi? Kafforat beradi degan ekan. Tugab qoldimi? Fi masail al-ula wujubul wafa'i bin nazr. Demak, nazrga vafo qilish kerak. Ikkinchi masala, agar nazr ibodat bo'lsa, uni Allohdan boshqaga buyurish shirk bo'ladi. Uchinchi masala, ma'siyatga nazrga vafo qilish joiz emas. Bunda ijmo bor dedik, faqat kafforatda nima ixtilof bor. Imom Ahmad bilan Abu Hanifa mazhabida nima qilinar ekan? Kafforat beriladi. Boshqalar esa kafforat bermaydi degan. Alloh